shohjahon ergashev va shahram g'iyosov o'rtasidagi bo'lajak jang haqida fikringiz qanday qaysi bokschining imkoniyatini yuqoriroq baholaysiz endi bu anchadan beri kelayotgan mavzu desak bo'ladi ko'pchilikka qiziq bizni o'zimizga ham qiziq bu narsa lekin jang borasida bilmadim jang bo'lmaydi deb bilaman chunki ikkitasi ham hali chempion bo'lgani yo'q chempion bo'lmagandan keyin bir biri bilan urushish ikkalasiga ham kerak emas agar o'zbekiston uchun kerak unday agar jahon miqyosini aytadigan bo'lsak mm. ularga kerak emas chunki promotorlarga bu narsa kerak emas kerak emas promotorlarga kerak emas masalan biz shahram mm -hmm. aka bilan bitta промо jamoamiz bitta shuning uchun bizni promotor mm, biz bunga rozi bo'lmaydi chunki uni oldida katta janglar turibdi masalan o'sha aytib o'tganimizdek reyting olib turib chempionlik uchun kamarga nimalari bor ilminator janglari bor boshqalari bor ularga ko'proq ahamiyat bergan yaxshiroq masalan bu o'zimizni o'zaro bo'lishi mumkin shohjahon ergashev yoki <laughs> shahrom 'iyosv shahram 'iyos